Hammaga salom do'stlar, bugungi videoligimizda biz Roblox o'yinini o'ynaymiz va bu o'yinda suvni ichidan har xil o'yinchoqlarni olib o'zimizga bazamizga qo'yib ish qilib ishlashimiz kerak. Videomiz tushunarli bo'lgan bo'lsa like va obuna qilmasangiz bosib qo'ying. Hozirga boshladik. Birinchi suvga tushib bitta o'yinchini ol deyapti. Bizni va chiqib o'zimizga qo'yishimiz kerak ekan. Qo'yamiz. Xo'sh, bular bizlarga pul berar ekan va biz bunga kislorod olsak bo'ladi ekan. Kislorod orqali biz suvni tiyda ko'proq yura olamiz. Wow. Tepamizdagi narsa tuyab qolmasin, o'yinchini olishimiz kerak va tepaga chiqishimiz kerak. Yugur. Chiqdik. Chidab olamiz bir. Va so'ng Rodriger bularni pulini ko'p qiladigan ham etsa bo'ladigan, masalan $4 upgrade 4 va $330 sekundga beradigan va biz yana tushib chiqamiz. Tushamiz. Ishqilib havo yetsa bo'ldi. Olamiz, tepaga chiqamiz. Hakimini oldik va tepaga chiqdik. Va yana olamiz. Hakimidan boshqasini olsak bo'ladi. Bizga tushamiz deyincha ko'p vaqt ketadi ekan va olmadik. Afsuski olib bo'lmaydi ekan. Tepaga chiqamiz. O'lib qolmasak bo'ldi. Chunki hakimini olganimizdan keyin olib bo'lmaydi ekan. Afsuski. Akalar, iltimos videoga like va obuna tugmalarini bosib qo'ying. Agar mana shu 10 ta like bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qismini chiqaramiz. 24 ta pulimiz bor. Biz kislorod sotib olamiz. Kislorod 11 kaga va 17 ga kislorodimiz ko'paydi. Oxirigacha boramiz. Tepaga chiqib boramiz. Xo'sh. Endi pastga tushamiz, chunki o'yinchi olishimiz kerak. Tepaga chiqamiz. Tepaga chiqib. Tepaga chiqib bizlarda Fedorverdi bor. 94 berdik. 10 ta lever bor ekan. Mana chetda ko'rsatib qo'yibdi. 1 2 3 4 5 10 gacha bo'lgan ekan. Va biz uni Fedorverdini qo'yamiz va bizlarga pul beradi. Va bizlarga 1,5 ming kadan pul beradi sekundiga. Bu juda ham zo'r. Va biz yana kislorod sotib olamiz. Kislorod sotib oldik va bizlarda 150 kislorod bor. Va biz bunun bilan ko'proq suvni ostida yura olishimiz mumkin. Xo'sh, har xil maxluqlar ham chiqadi o'xshaydi. Menga to'siqli narsalar qo'yilibdi. Oxiriga boramiz. Tushamiz pastga. Ana bu olamiz.
Keeper 99 lever'i tepaga chiqdik. Endi o'yinchimizni olib borib qo'yamiz. 10-levelga bora olamizmi ekan bilmadim-ku. Buni videoning oxirida bilib olasizlar. Shuni o'yinni olib kelib qo'yamiz. Bularni pulini olib chiqamiz. Shuni 3 ga beradigan kuchaytiramiz. Va 54 ga buni kuchaytirib 179 pulimiz yetmadi. Pul olamiz va uni kuchaytirib 170 qilamiz kislorodimizni. Va oxiriga borib ko'ramiz, nima borligini bilib olamiz. Ancha suv ostiga tushib ketyapmiz. 0.1 ta o'yinchi olamiz ekan. Menimcha refresh qiladigan bo'lsak, bunda pulni ko'proq ko'rar ekan. Tepaga chiqish deyilishadi va tezlik. Lekin endi refresh qiladigan bo'lsak, kamayadi ekan. Bir so'sga turib va oxirgi qolgan mana kelib qoldik va pastga tushamiz-da, o'yinchini bitta o'yinchini olamiz. Kislorod yetsa bo'ldi-da. U o'yinchi yo'q. Nimaga? Tepaga chiqamiz. Yo'l qoldik. Ulardan pulni olamiz. 600 ga pulimiz bo'ldi. Va 150 ga 200 400 ga kuchaytiramiz. Va yana tushamiz. Bu o'yinni boshqachalari ham bor. Tsunami versiyasi bor, xalq versiyalari bor. Agar sizlar like bosib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, o'sha boshqa qismlarni ham o'ynab ko'ramiz. Va suvga tushamiz. Va bu qanaqangi kartochka ekan? 76 kadan beradigan. Wow. Cristiano Ronaldo kartochkasini oldik. Cristiano Ronaldo kartochkasi bor. Bu 75 kadan pul beradi sekundiga. Va bu juda ham zo'r. Suzib boramiz. Biz Cristiano Ronaldo'ni qo'yamiz 99lik kartochkasini. Uni kuchaytirish uchun 1 million pul kerak. Bu judayam ko'p. Shuni ochamiz. Shuni ustida yuramiz. Tushamiz. Shuni tepasiga chiqib pastga ketamiz. Pastga ketib mana bu yerdagi 15 ga 1,5 kilogramni bo'lmaydi bu. Tepaga chiqamiz. Va havo kislorod yengib olgan holda pastga tushamiz. Mana bitta o'yinchi ko'rib qoldim. Mana pastdagimizni to'g'ridagini olamiz. 260 kadan beradigan Declan Rice. Wow. Declan Rice bu bizlarda.
Judayam zo'r. Endi buni uyga olib borib qo'yish kerak. Ardini ham to'g'irlab qo'ysa zo'r bo'ladi. Yurib ketyapmiz. Uyimizga ham keldik. Teknologiyasini ko'ramiz. 7 million pulni olamiz. 7 million. Va Cristiano Ronaldo'ni pulni 11 million kuchaytirdik. Anavni uni 230 qiladi. Mana buni 10 yil oldin oldik. Buni qo'yamiz. Xo'sh, yana kislorodimiz 230 lar, 220 ga. Ularni tepasiga ham chiqib tursa bo'ladi. Wow. Bizlarga qanaqadir missiyamiz bajarildi. Xo'sh, soat. Chopmiz. Bir ikkita o'yinchi bor. $325 beradi ekan. Xo'sh. Rapid qilishimiz mumkin ekan. Boramiz. Men hozir ham pul olamiz. Va biza $0 pulimiz bor. Nimagadir bu meni uyimmi? Yo'q, meni uyim emas ekan bu. Va bizlarda ikkinchi qavat ham ochildi akalar. Va ikkinchi qavat ochildi. Biz bulardan pul olamiz. 72 million pulimiz bor. Biz 72 millionni mana buni kuchaytiramiz. Buni kuchaytirsak bo'ladi. Pul ko'p. Bizlarda 280 kislorod bor.